مصرف کننده 12 از لب. This is a voice speaking from America. Mustaqil informatsiya manbalariga ega bo'lmagan, matbuot va so'z erkinligi cheklangan jamiyatlarni dunyo yangiliklari va atrofdagi o'zgarishlardan boxabar qilish, mahalliy teleradio va nashrlar yoritmayotgan masalalarni ko'tarib chiqish bizning asosiy vazifamiz. AQSh Kongressi aynan shu missiya uchun har yili byudjetdan mablag' ajratadi. Amerika ovozi AQSh teleradio kengashi degan agentlikning bir qismi. Pragada asoslangan ozodlik radiosi, Kuba uchun mo'ljal Марти телерадиосы, араб тілідегі телевизион канал ва радио, хамда Озод Осио радиолары хам шу кенгеш томонидан бошқарлады. Интернеттегі сайтымыз фаолиятымыз кузгюсі. У ерді нафақат Америка сиосат ва хайот, балки узингіз яшиоткен жамияттегі муамо ва ютуқлар, ташқы дунио білян алоқалар, глобал мавзулар хақыда малымот оласыз. Тахлили мақолалар, шархлар ва лавхалар білян таншасыз. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanal orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM'da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda esa Samangyonda Shaharvand FM 8708 to'lqinlaridamiz. Jonli ravishda har kuni kech 7:30 da. Hukumatni tanqid qilganimiz uchun O'zbekistonda bevosita efirga chiqa olmaymiz. Buning uchun imkoniyat yo'q, saytimizga u yerda to'siq qo'yilgan. Lekin muqobil adreslarimiz bor. Masalan, xalq.me yoki vatan.me. Shuningdek, Sifon degan maxsus programmamiz bor. Bu blokirovka qilingan saytlarga kirishning oson, xavfsiz yo'li. Programmani yuklab olishni istasangiz, o'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang. Biz sizga maxsus link yuboramiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham tomosha qilishingiz mumkin. Moy Mir, VKontakte, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz.